Assalomu alaykum, hurmatli talabalar, aziz ukalar, singillar, karantin davrida sizlar bilan yana g'oyibona ijtimoiy tarmoqda ko'rishtirganimizdan bag'oyatda xursandman. Hammalarga avvalo tinchlik, xotirjamlik, sog'u salomatlik tilab qolaman. Bugun hamma talabalarimiz qo'ldan kelgancha bergan test savollarimizga javob berishga harakat qilyapti. Albatta, bu test savollarimiz sizlar o'tgan yo'nalishlar bo'yicha bo'lyapti. Drama teatr yo'nalishi bo'yicha, teatr tarixi yo'nalishi bo'yicha. Bugungi beradigan savollarimiz aksariyati musiqiy teatr haqida bo'ladi. Chunki bilasizlar, bizning kafedramiz musiqali dramatik teatr va kino san'ati kafedrasi. Qolaversa, sizlar ham musiqa nazariyasi degan fanlardan o'tasizlar va bundan tashqari barcha aktyorlik yo'nalishida bo'lgandek, sizlarni ham vokal darslari bor. Albatta, bunda vokal ustozlaringiz sizlarga bu so'zlarni aytib o'tgan bo'lishi kerak. Chunki hozirga beradigan test savolimda mana shu musiqaga oid savollar bor. Xo'p, bo'lmasa unda boshladik. Birinchi test savolimiz: Yevropa dramaturgiyasining qaysi asari o'zbek sahnasiga birinchi bo'lib kirib kelgan? Birinchisi: Shakespeare, Otello; Gotsi, Malika i Turandot; Ostrovskiy, Har to'kisda bir ayib; Schiller, Makr va muhabbat. Mana shu to'rtta javobdan birini tanlab, albatta, menga jo'natasiz degan umiddaman. Mana endi sekin astari bilan musiqaga oid test savollarimiz uchrayapti. Bularni sizlarga havola qilaman. Diqqat bilan eshiting. Musiqa so'zi nimani anglatadi? Fan, birinchisi. Ikkinchisi, nota. Uchinchisi, tovush. To'rtinchisi, asar. Keyingi test savolimiz: musiqali spektakllarni sahnalashtirish jarayonida kimning roli kuchliroq? Rejissyorni. Ikkinchisi, dirijorni. Uchinchisi, kuylovchi aktyorni. To'rtinchisi, hamma ijrochilarni. Mana shu to'rttalar javobdan birini tanlab yo'naltirasiz degan umidaman. Chunki bu savollarimiz ham sizlarga unchalik qiyinchilik tug'dirmasa kerak. Chunki sizlar ham bu narsalardan tanish bo'lsangiz kerak. Galdagi test savolimiz: musiqali spektaklda kuylayotgan aktyor ichki fikrini, emotsional xatti-harakatini, asosini qayerda oladi? Birinchisi, tuyg'udan. Ikkinchisi, asarim matnidan. Uchinchisi, musiqadan. To'rtinchisi, xatti-harakatdan. Keyingi test savolimiz: aktyorlik san'atida his-tuyg'ularga erishishning eng yaqin yo'li nima? Munosabat, birinchisi. Ikkinchisi, tuyg'udan. Uchinchisi, tempo ritmdan. To'rtinchisi, baholashdan. Mana shu javoblardan birini tanlab jo'natasiz degan umidaman. Galdagi test savolimiz: musiqa va dramaning birikib yaxlit asarga aylanishiga asos nima? Birinchisi, xatti-harakatning haqqoniyligi. Ikkinchisi, kuylashning xatti-harakatligiga va xatti-harakatning musiqiyligiga. Uchinchisi, asarning
klaveri. To'rtinchisi voqealarning musiqiyligi. Bu savollar sizga balki qiyinchilik tug'dirishi mumkin. Agar sizga qiyinchilik tug'dirsa, o'zingizni patogizda o'qiydigan musiqali teatr aktyorligiga yo'nalishli talabalarga ham murojaat qilishingiz mumkin va qolaversa, bu savollar kitoblarda, adabiyotlarda bor. Ulardan foydalanishingiz mumkin. Galdagi test savolimiz: musiqiy spektaklda kuylash nima? Birinchisi, musiqiylik. Ikkinchisi, ovoz. Uchinchisi, ovoz tembrlarining o'zgaruvchanligi. To'rtinchisi, tabiiy psixofizik xatti-harakat. Galdagi test savolimiz bu vokal faniga oid test savol. Tenor so'zini qayerda paydo bo'lgan? Tenor so'zi qayerda paydo bo'lgan? Germaniyada, birinchi javob. Ikkinchi javob, Ozarbayjonda. Uchinchi javob, Italiyada. To'rtinchi javob, O'zbekistonda. Ikkinchi test savolimiz bu ayol xonandalarga mos savol. Endi asosan ularda uchraydi. Alt so'zi nimani bildiradi? Ovoz diapazonini. Birinchi javob. Ikkinchi javob, torli uslub. To'rtinchi javob. Uchinchi javob, zarb uslubi. To'rtinchi javob, nota uzunligini. Keyingi test savolimiz: musiqali teatr asosini asosan nima tashkil qiladi? Birinchi javob, temporitm. Ikkinchi javob, musiqiy xatti-harakat. Uchinchisi, xatti-harakat. To'rtinchisi, tasavvur. Galdagi test savolimiz: voqea ma'nosi nima? Birinchi javob, qarama-qarshilik asosida qurilgan xatti-harakat. Ikkinchi javob, hayotiy haqiqatga asoslangan badiiy haqiqat. Uchinchi javob, maqsadni amalga oshirish jarayonida berilgan shart-sharoit bilan to'qnashish natijasida tug'iladigan xatti-harakat. To'rtinchi javob, sahna ko'rinishlar. Sahnadagi ko'rinishlar. Galdagi test savolimiz: buyumlarni jonlantirish mashqlarining asosiy vazifasi nima? Albatta, buyumlarni jonlantirish birinchi kursda o'tganmiz, birinchi kursda, birinchi semestrda o'tganmiz, bulardan xabaringiz bo'lishi kerak. Eslaysiz, 2 yil oldingi holatlarni eslasangiz, aktuali mahorati daftarida yozdirgan bo'lishimiz kerak. Birinchi javob, sahnada yolg'izlikni his qilishga o'rgatadi. Ikkinchi javob, plastikani rivojlantiradi. Uchinchi javob, badihani oshiradi. To'rtinchi javob, hamma javob to'g'ri. Va oxirgi beradigan test savolimiz: Maysaraning ishi musiqali dramasini qaysi kompozitor yozgan? Birinchisi, Farhod Olimov. Ikkinchisi, Sulaymon Yudakov. Uchinchisi, Mutal Burxonov. To'rtinchisi, Manas Leviyev. Azizlar, mana shu test savollari bilan sizlarni e'tiboringizga havola qildik. Bularni qoldirmasdan
tezroq javoblarini yo'llaysizlar degan umiddamiz. Qolaversa barcha test savolimiz aktyorlik mahoratiga oid test savollar bo'lganligi uchun bularga sizlar unchalik qiynalmasanglar kerak deb o'ylayman. Keyin test savollariga javoblarni yozayotganda iloji boricha o'sha matnlarni to'liq yozishga harakat qilinglar, chunki ikkinchi javob, uchinchi javob deb yozyapsizlar. Bu yerda men aralashtirib beryapman javoblarni. Shuning uchun aniq to'liq yozishga harakat qilinglar deb so'rab qolaman. Barchangizni e'tiboringiz uchun rahmat. Uyda qoling, qo'lingizni sovunlab yurish esdan chiqmasin. O'zingizni, oilangizni ehtiyot qiling. Sog' bo'linglar.